Yordam beringlar. Kim bor? Yordam beringlar. Farzandim o'lib qoladi, hozir yordam Sekinroq, bering. sekinroq. Manimcha baqir chaqir qilasiz. Siz bolangizdan boshqa kasal yo'qmi sizda? Hozir qizim o'lib qoladi. Shuna qizimga qarang. Yo, oldin Iltimos. to'lov qiling, keyin qaraymiz. Hozir pulim qolib ketdi. Telefonim bor. Telefonimni залог ga qo'yib Sizda ketaman. Ko'p cho'rinib yotganingizni qarang, oxirida ehson qilib yuboringlar deb ketaverasizlar. Ana kassa borib to'lov qiling oldin. To'lov qilaman, yo'q. Dunyo shunchalar qimmatmi, shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'matmi, yo'qmi inson qiymati? Dunyo Bolam, mani kechir. Kambag'alligim uchun meni kechir, bolam. Yo'qmi inson qiymati? O'ylab qolaman o'tkinchi olam, mol dunyo. Voy, assalomu alaykum. Nima bo'ldi bu qizchaga? Vaalaykum assalom. Mandarni bular kelishaydi, bular qaraymisizlarmi? Yo'q, bular oldin kassaga to'lov qilishlari kerak. Bu yerda yangimisan deyman. Qo'lamga qarab muomala qilasizlarmi, tashqi ko'rinishga qarab?